Hammaga salom. Mening ismim Nigina va bugun sizni ushbu video darsda ko'rib turganimdan xursandman. Keling, ozgina o'zim haqimda gapirib beraman. Men Buxoro shahrida zargarlar oilasida tug'ilib o'sganman. Buxoro zargarlik san'ati boy an'analarga ega va bu mening ijodimda asosiy ilhom manbaidir. Men yoshligimdan akalarim zargarlik buyumlarini yasayotganda havas bilan qarab turardim va bu hozir mening Alzar va Alzargar oilaviy brendimizda dizayner bo'lib ishlashimga turtki bo'lgan. Men o'z ijodimda milliy an'analarni zamonaviy texnologiyalar bilan birlashtiraman. Keling, bugun men sizlarga Blender Tour dasturida qanday qilib fotorealistik olmos uzuk tayyorlashni ko'rsataman. Uzuk juda ham oddiy, lekin chiroyli bo'ladi. Darsimiz ikki qismdan iborat. Birinchi qismda 3D modellashtiramiz, ikkinchi qismda esa uni renderdan o'tkazamiz. Olmoslarimiz porlashi uchun ozgina kompozitsiya ham qo'shamiz. Avvalo, siz Blender Tour dasturini uning rasmiy veb-saytidan yuklab olishingiz kerak. U bepul programma bo'lib, 3D modellashtirish uchun yordam beradi. Ikkinchi dasturimiz esa Keyshot. Bu pullik programma, lekin birinchi 14 kun u bilan bepul foydalanishingiz mumkin. Blender Tour dasturini yuklab olgandan keyin keling buni ochamiz. Blender Tour 3D grafika bo'lgani uchun bu yerda 3 ta o'qni ko'rsangiz bo'ladi. X, Y va Z o'qlari. Birinchi ko'rinishda sizni standart obyektlar paydo bo'ladi. Blenderda obyektlarimizni siljitish uchun J tugmasini bosamiz va ularni o'q bo'yicha ham siljitishimiz mumkin. Y o'qi bo'yicha, X o'qi bo'yicha va Z o'qi bo'yicha. Blenderda ikkita rejim bor. Bu obyekt rejimi va tahrirlash rejimi. Tahrirlash rejimiga tab bilan o'tsak bo'ladi. Endi barcha standart obyektlarni A tugmasi bilan, X tugmasi bilan delete qilamiz, ya'ni o'chiramiz. Keling, endi uzuk taxlashni boshlaymiz. Birinchi bo'lib sizga Shift A tugmasini bosib, Mesh Circle yaratamiz. Endi esa uzukimizni tahrirlash rejimiga o'tamiz. Tab RX 90. Bu bizni uzukimizni aylantirib berdi. Interfeysimizda navigatsiya uchun Alt va Shift tugmasini bosamiz. Endi doiramizni sal kattalashtiramiz. Ctrl tugmasi yanada aniqroq qilib beradi buni. I tugmasi bilan biz uni ekstrudlashimiz mumkin. S ichkariga ekstrudlashtirib beradi. Endi esa doiramizni yarmisini ajratib, X tugmasi bilan vertexlarni o'chiramiz. A tugmasi bilan hammasini ajratib, modifikator qo'shamiz. Mirror deb izlab Mirror modifikatori bizni doiramizni akslantirib beradi. X o'qi bo'yicha clippingni yoqsak, birlashtirib ham beradi. Endi doiramizni Y o'qi bo'yicha ekstrudlaymiz. X, Y. Shunday ko'rinishda kelgandan keyin ajratilgan holda X tugmasini bosib yuzalarni o'chiramiz. Endi esa Y o'qi bo'yicha ham akslantiramiz. Clippingni hozircha o'chirib turamiz. Ortografik ko'rinishda G, Y tugmalari bilan ozgina siljitamiz. Endi clippingni yoqib G, Y birlashtiramiz. Ko'rib turganingizdek aylanib hosil bo'ldi bizda. Endi aylanamizni ortografik ko'rinishda Alt Z tugmasi bilan proporsional tahrirlashni yoqamiz va bu yerda pastki nuqtalarni sal siljitamiz. G. Ko'rib turganingizdek doira hosil bo'ldi. Bu doirani kattalashtirsangiz bo'ladi, kichiklashtirsangiz bo'ladi. Sal kattaroq olib
Mana shunday. Endi x o'qiga almashtirib, pastki vertexlarni sal silchitamiz. Gy proporsional doirani sal kattaroq qilib, uzukni pastki qismini kenglashtiramiz. Endi tepa qismini sal kichiklashtiramiz. Uzugingiz xuddi shunday holatga kelishi kerak. Endi esa Edge Select opsiyasiga o'tamiz. Edge Select opsiyasida mana bu qirralarni Alt tugmasi bilan bosib, bu qirralarni ham Shift Alt ajratib olamiz. Endi esa Ctrl B funksiyasi bilan proporsional tahlillashni o'chirib, Ctrl B bevel hosil qilamiz. Kichkina bevel hosil qildik. Endi esa vertex funksiyasiga o'tib, yana Alt Z tepadagi vertexlarni ajratib, X delete vertices. Ko'rib turganingizdek, tepadagi nuqtalarni biz olib tashladik. Bu yerda olmos hozir paydo bo'ladi. Yaxshiyamki Blender dasturida olmos yaratish kerak emas. Bu uchun funksiyalar bor. Demak, Tab bilan obyekt rejimiga o'tib, Edit, Preferences, Add-ons va Extra deb qidiramiz. Add Mesh Extra Objects yoqilishi kerak. Agar sizda yoqilmagan bo'lsa, yoqib qo'yamiz. Endi esa Shift A bilan Diamond, Brilliant Diamond paydo bo'ladi. JZ tugmasi bilan tepaga ko'tarib, sal uni kattalashtiramiz. Taxminan shu kattalikda bo'lishi kerak. Endi esa yana Shift A, Mesh Circle aylana yaratamiz. Aylana sal kattaroq qilib, uni ko'taramiz. Taxminan shu darajada ozgina kattalashtiramiz. Endi esa Tab tugmasi bilan tahrirlash rejimiga o'tamiz. EZ funksiyasi bilan ekstrudlaymiz. Pastga EZ, yana pastga S kichraytiramiz. EZ S va F tugmasi bilan obyektimizni yopamiz. JZ ozgina tepaga ko'tarib, tahrirlash rejimidan chiqib, olmosimizni ajratib, Tab, JZ, uni ham ko'taramiz. Mana. Endi esa o'rtadagi doirani ajratib, Alt tugmasi bilan unga kichik bevel yaratamiz. Ctrl B funksiyasi bilan kichkina bevel qo'shamiz va uni sichqonchani roliki bilan sozlaymiz. Taxminan shu 4 ta bevel hosil bo'lishi kerak.
eng tepadagi doirani ajratib ES ichkariga ekstrudlaymiz. Simli rejimga o'tib Alt Z bilan ekstrudimizni pastga qilamiz. EZ. Alt Z. Uzugimiz xuddi shu holatga keldi. Endi esa uzukni pastki qismini subdivision surface qilamiz. Bu bizni uzukni obyektimizni yanada silliqlashtiradi. Ko'rib turganingizdek, olmos ushlaginchimiz ozgina qirrali bo'ldi. Unga ham subdivision surface modifikatorini qo'shamiz. Endi esa uzukimiz yanada xushbichim, chiroyli bo'lishi uchun unga ozgina detallar qo'shamiz. Tab rejimi bilan tahrirlash rejimiga o'tamiz. Shift A plane qo'shamiz. Uni sal ko'tarib taxminan shu darajaga qo'yamiz. Uzukni tahrirlash rejimiga o'tib Shift A bilan plane qo'shamiz. Plane'ni sal ko'tarib, ko'rib turganingizdek, u akslantiryapti. Buni o'chirib, clippingni o'chirib qo'yamiz. J tugmasi bilan ko'tarib, uni joyiga qo'yamiz. S tugmasi bilan sal kichraytiramiz. J tugmasi bilan taxminan shu darajada rotate qilib, ya'ni Ctrl R S shu bilan ekstrudlashni boshlaymiz. E R E R ER va shu yerda proporsional tahrirlash rejimini yoqib connected only rejimini yoqamiz. J tugmasi bilan bularni birlashtiramiz. Endi esa pastki doiramizni Alt tugmasi bilan bosib, uni uzugimiz taraf siljitamiz.
Mana shunday detal hosil bo'ldi. Endi esa olmosimiz uchun yana 4 ta ushlagich yaratamiz. Buning uchun bu doiralarni ajratib, Alt tugmasi bilan Shift D duplikat yaratamiz. Bu duplikatni R tugmasi bilan sal tekislashtirib olamiz. Uni tepaga ko'taramiz. Z o'qi bo'yicha olmosga yaqinlashtirib, sal kattalashtiramiz. Endi esa keling, olmos ushlagichlarimiz uchun sal hajm yaratamiz. Buning uchun yana Z tugmasi bilan uni ko'tarib, yana Z S proporsional tahrirlashni o'chirib qo'yamiz. F tugmasi bilan uni yopamiz. Ko'rib turganingizdek, ushlagichimizni tepa qismi tayyor bo'ldi. Endi esa pastki qismini ekstrud qilib birlashtiramiz. Alt tugmasi bilan pastki doirani ajratib, I Z rotate R I R I S I R tugmasi bilan tekislashtirib, buni proporsional birlashtiramiz. Endi esa simli rejimga o'tib, bu doiramizda ajratilgan doirani yuza qismga siljitamiz. Y o'qi bo'yicha tepadagi doiralarni ajratib, ularni kichraytirsak ham bo'ladi. Endi esa X o'qi bo'yicha ichkariga tortamiz. Pastki obyektimiz bilan tegib turishi kerak. Olmosimiz shu ko'rinishda bo'ldi. Hozir esa uzugimizga yana olmoslar qo'shishimiz mumkin. Buning uchun katta olmosimizni ajratib, Shift Tab, Shift D tugmasi bilan duplikat yasaymiz. S uni kichikroq qilib, J
Alt Z, R, J. Taxminan shu yerga qo'ysak bo'ladi. Endi olmoslarimiz uchun uzugimiz sal torroq qilyapti. Buning uchun sal uni kengaytirsak ham bo'ladi. Birinchi bo'lib tahrirlash rejimidan chiqib, uzugni tahrirlash rejimiga o'tib, bu vertexlarni ajratamiz Alt tugmasi bilan. Shift Alt va buni ham ajratamiz. Proporsional tahrirlashni o'chirib, G, Y klipping yoqish esimizdan chiqibdi. Shu payt klippingni yoqib olib, G, Y endi kengaytirsak bo'ladi. Olmoslarimiz uchun joy ham paydo bo'ldi. Endi esa user rejimiga o'tib, birinchi 4 ta userlarni ajratib olamiz. Shift userlarni ajratib, endi bularni ichkari qismga siljitamiz. Buning uchun ES proporsional tahrirlashni o'chirib, ES J, Y E uzugimiz shu ko'rinishda keldi. Tahrirlash rejimidan chiqib, olmosni tahrirlash rejimiga o'tamiz. Olmosimizga mirror modifikatorini qo'shamiz. Ko'rib turganingizdek, olmosimiz uzugimizni ikkinchi tomonida ham aks ettirildi. Endi buni Shift D tugmasi orqali duplikat qilamiz. Shift D taxminimcha 4 ta olmos yetishi kerak. Bu yerda olmosimizga mirror modifikatorini qo'shsak, bu olmosimizni X o'qi bo'yicha aks ettirib beradi. Tab rejimida ko'rib turganingizdek, olmosimiz aks ettirildi. Endi esa olmosimizni Shift D tugmasi bilan duplikat qo'shamiz. R tugmasi bilan uni aylantirib, Shift D R
Taxminimcha 4 ta olmos yetishi kerak bu yerda. Ctrl plus tugmasi bilan vertexlarni ajratib olsak ham bo'ladi. Olmoslarimiz taxminan bir xil distansiyada bo'lishi kerak. Shuning uchun aniqlik bilan ishlash kerak bu joyda. X o'qi bo'yicha ham olmoslarimizni qo'yib chiqamiz. Taxminan shu ko'rinishda bo'lishi kerak. Xohishingiz bo'yicha olmoslarni kichraytirsangiz bo'ladi va yanada ko'proq yoki ikkita katta olmos qo'shsangiz bo'ladi. Bu sizni o'zingizni didingizga va xohishingizga qarab. Ko'rib turganingizdek, olmoslarimiz ham tayyor bo'ldi. Endi ular uchun ushlagichlar tayyorlaymiz. Buning uchun uzukning tahrirlash rejimiga tab bilan o'tib, Shift A UV sfera yaratamiz. S tugmasi bilan kichraytirib, klippingni o'chirib, Alt Z yordamida J yana kichraytiramiz va olmoslarimizni o'rtasida qo'yamiz. X o'qi bo'yicha ham ularni siljitamiz. Endi esa eng pastki vertexlarni tanlab, Ctrl plus tugmasi yordamida yarimta vertexlarni ajratib olamiz. Extrude taxminan shu darajada. Yana Ctrl plus S endi esa yana Shift D yordamida duplikat yaratamiz. Shift D va yana Shift D. Ularni olmoslarimizga sal yaqinlashtiramiz.
Shift D yordamida oxirgi ushlagichlarimizni ham yaratamiz. Ko'rib turganingizdek, uzuk yasash protsessimiz tugab qoldi. Endi esa uzugimizni formasini sal silliqroq qilish uchun unga modifikator qo'shamiz. Uzukni tahrirlash rejimiga o'tib, bevel modifikatorini qo'shamiz. Uni subdivision modifikatoridan tepaga qo'yib, shu holatga keltiramiz. Weight opsiyasi bilan uni yanada silliqlashtirish mumkin. Ushbu qirralarni tanlab, Alt Shift Alt min bevel weight ga 1 qo'shamiz. Bu qirralarni ham tanlab, bir qo'shamiz. Uzugimiz tugab qoldi. Endi ikkinchi bo'limga o'tamiz. Ikkinchi bo'limda siz bilan kompozitsiya yaratamiz. Ya'ni renderimiz zerikarli bo'lmasligi uchun obyektlar qo'shamiz. Uzugimizni tanlab, A tugmasi bilan, M tugmasi bilan New Collection, yangi kolleksiya yaratamiz. Bu kolleksiyada faqat uzuk bo'ladi, shuning uchun uzuk deb nomlaymiz. Endi esa Shift Alt yordamida silindr yaratamiz. Silindr biz uchun pedestal rolini o'ynaydi. Bu silindrimizni siljitib, tahrirlash rejimiga o'tib, Edge Select funksiyasi bilan Alt yordamida qirralarni ajratib olib, Ctrl B shunaqa bevel hosil qilamiz. Pastki qirralarni ham ajratib olib, Ctrl B bevel hosil bo'ldi. Endi esa silindrimizni bemalol kattalashtirsak ham bo'ladi. Frontal ko'rinishga o'tib, uzukni pastida joylashtiramiz. Bu bizning pedestalimiz bo'ladi. Endi esa silindrimizni Shift D tugmasi yordamida duplikat hosil qilamiz. Sal kattalashtirib, JZ tepadagi pedestalimizni sal kichraytirib, endi bu silindrlarni yana duplikatini hosil qilamiz. Shift D Y o'qi bo'yicha
Shift D, white, rotate tugmasini, ya'ni R tugmasini bosib aylantiramiz. Taxminan shu darajada ularni qo'yib chiqamiz. Sahnamiz ham tayyor bo'ldi. Ko'rib turganingizdek, endi esa uzukni dublikatini yaratib, bemalol render ham qilsak bo'ladi. Buning uchun sahnada uzuk papkamizni, faylimizni ajratib, duplicate collection funksiyasini bosamiz. Ko'rganingizdek, bizda ikkita uzuk hosil bo'ldi. Buni ajratish uchun select objects ni bosib J tugmasi yordamida shu yerga qo'yamiz. Ikkinchi uzugimiz yanada chiroyliroq ko'rinishi uchun kompozitsiyamizda uni yotqizib qo'yamiz. R tugmasi yordamida aylantirib JZ JY kompozitsiyamiz ham tayyor bo'ldi. Endi uni Keyshot dasturida ochish uchun eksport qilamiz. Buning uchun File, Export. ABC formatida eksport qilib, albatta subdivisions funksiyasida triangulate degan joyini bosib qo'yamiz. Bu bizga olmosni to'g'ri eksport qilishga yordam beradi. Endi esa darsimizni 3-qismiga ham o'tsak bo'ladi. Bu qismda siz bilan uzukni renderdan o'tkazamiz. Bu Keyshot dasturida bo'ladi. Keyshot dasturida materiallarni tanlab, yorug'liklarni tayyorlab, render ham qilsak bo'ladi. Keyshot dasturini ochamiz. Import tugmasi bilan obyektlarimiz ham import qilib oldik. Keyshot dasturi 3 ta interfeysdan iborat. Birinchi oynada biz materiallarni, sahnani va svetni tanlashimiz mumkin, yorug'likni. Ikkinchi oynada obyektlarimizni o'zi, 3-oynada tahlillash oynasi, ya'ni bu yerda materiallarni, yorug'likni va kamerani tahrirlashsa bo'ladi. Keling endi uzugimizga kumush materiallarni qo'shamiz. Buning uchun materials bo'limida kumushimizni tanlab olamiz. Silver, polished degan material.
Obyektlarga ikkita bir xil material qo'shsangiz, sizning interfeysingizda xuddi shunday oyna chiqadi. Materiallarni birlashtiraylikmi deb, shu paytda ha deb javob berasiz. Bu sizga materiallarni bir xil tahrillash uchun yordam beradi. Endi esa olmoslarimizga ham material qo'shamiz. Buning uchun Gemstones papkasida brilliant materialini tanlab olamiz. Keyshot dasturi menga juda ham osonligi bilan yoqadi. Materiallarni tanlab olsangiz bo'ladi. Endi esa oxirgi pedestalimizga material qo'shamiz. Buning uchun Axalta Paint papkasida shu materialni tanlab olamiz. Endi esa sahnamizga yorug'likni qo'shamiz. Buning uchun 3D bo'limida 3 ta panelli yorug'lik bor. Bu eng optimal yorug'lik bizning olmos uzugimiz uchun. Endi esa interfeysimizda izmenить degan joyida добавить geometriya, ya'ni geometriya qo'shish joyini bosamiz va uni kattalashtiramiz. Bu geometriyamiz kompozitsiyamiz havoda bo'lmasligi uchun xizmat qiladi. Bunga ham material qo'shamiz. Endi esa sridamizni ozgina tahrirlab olamiz. Rolikni burab, o'zingizga yoqqan yorug'likni tanlab olishingiz mumkin. Endi esa kompozitsiyamiz havoda osilib qolmasligi uchun bu yerga bir geometriya qo'shamiz. Buning uchun изменить, добавить geometrию, плоскость. Masshtab tugmasi bilan uni kattalashtiramiz. Перенос tugmasi bilan uni tushiramiz. Va bu geometriyamizga ham material qo'shamiz. Keling, bu oq materialdan bo'lsin. Sal ko'tarib olishimiz ham mumkin yana. Deyarli shu darajada. Endi esa yorug'ligimizni tahrirlab olamiz. Buning uchun 3D bo'limida 3 ta panelli yorug'lik bor. Shuni tanlasak, olmoslarimiz yanada chiroyli ko'rinadi. Kamera bo'limida, ya'ni 3D bo'limida shu rolik yordamida yorug'ligimizni so'zlashimiz mumkin. Endi esa material bo'limida olmosimizni sal tahrirlab olamiz, u yanada porlashi uchun.
Endi esa kamera bo'limida eng oxirgi glubina резкости degan funksiyani yoqamiz. Bu bizga kompozitsiyamizda birinchi planga olib chiqadi. Masalan, bu uzugimizni tanlasak, birinchi planga chiqib ketadi bu. Shu bilan renderimizni boshlasak ham bo'ladi. Shu bilan kameramizni ham sozlab oldik. Endi vizualizatsiya degan funksiyani yoqib, kerakli papkaga renderni boshlaymiz. Renderimiz ham tugadi. Sizlarda ham xuddi shunday natija bo'lishi kerak. Ushbu darsda siz qanday qilib fotorealistik olmos uzuk yaratishni o'rgandingiz. Sizga uyga vazifa. Blender dasturida xuddi shunday uzuk yarating. 3D modellashtirishni o'rganib, Keyshot dasturida uni renderdan o'tkazing. Ishlaringizni tugatgandan so'ng bizning pochtaga jo'natishingiz mumkin. Men sizlarni ijodingizni ko'rishdan mamnun bo'laman va fikr-mulohazalarimni beraman. Ijodingizga omad tilayman. Texnologiyalar va madaniy an'analarni birlashtirgan holda ijodiy asarlar yaratishga doim harakat qiling. Xayr, salomat bo'ling. Rahmat.